Mana smart rozetkamiz kelgan. Narxini nechi pul deb o'ylaysizlar? Videoni oxirigacha ko'rsanglar, aytib ketaman. Ustida bunaqangi korpusi bo'ladi. Orqasi mana бархатный qilib ishlangan и magnitli bo'ladi. Mana yerga bunday magniti tushadi. Bitta magnitni tushirib yopib qo'ysanglar, stolni ustidagi bu rozetkamiz вообще секретный bo'lib turadi. Kerak bo'lgan mahal bitta ochasizlar, mana suqib turib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Oxirigacha qattiqroq itarsanglar, joylashadi. Keyin yoki bunaqangi Type C port yoki USB port qo'yib, telefonlaringni yoki biror texnikani ulab ishlatsanglar bo'ladi. Ishlatilayotgan mahal ham yo'q, yopib qo'yaman desanglar, bu yerda mana kabel tushadigan joyi bor. Sanchib qo'ysanglar bo'ladi buni bunday qilib. Kabelni har xil qalinlikda, mana kabellar, har xil qalinlikdagi kabellarni oladi bu. Bundan ham sig'mayganini mana tagdan chiqazib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Bunday yopib qo'ysanglar, mana kabel chiqib turaveradi. Но аккуратно yopilgan holatda ham turaveradi. Mana shunaqangi narsalarimiz kelgan. Bularni narxi 239 000 so'm. Nima deb o'ylaysizlar, 239 000 so'mga mana shu секретный stol uchun mo'ljallangan офисной smart rozetkalarimiz arziydimi, yo'qmi, izohlarda albatta yozib qoldiringlar. Va profil qismiga o'tsanglar, bu yerda qolganlarni ham обзор qilganmiz. Bunda ikkita bossanglar ko'tariladigan rozetkalarimiz bor. Bular yonlarida kolonkalar bilan chiqadi, ko'rsanglar bo'ladi. Mana kolonkalari ham bor. Bularni обзор qilganmiz. Profil qismiga o'tib bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Videoga layk bosish esdan chiqmasin.